SMM va mobilografiyani maza qilib ofisimda o'rganishingiz mumkin. Eng zo'r taraflaridan biri shuki, dars vaqtida o'quvchilarim studiyani har bitta zonasidan tekinga foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bu kursimda siz Instagramni noldan boshlab sirlari, фишка larini, ayniqsa targetni telefonni o'zidan professional yoqish sirlari bilan o'rganasiz. Albatta, pullik va bepul yo'llar o'rgatiladi. Eng qizig'i shundaki, bu darslarni hammasini atigi 8 ta darsimda bir oy davomida o'rganasiz. Mani darslarimda noutbuk ishlatilmaydi, albatta sertifikat ham beriladi. Hammaga yoqadigan taraflardan biri shuki, offlaynga kelayotgan o'quvchilarim uchun alohida onlayn darslar ham tashlab beriladi. Ya'ni video tarzida, konspekt va голосовой tarzda dars tashlab beriladi. Darsingiz sizdan hech qachon o'chirilmaydi, bir umrga siz bilan qoladi va darsdan keyin ham albatta savollaringiz bo'lsa, shaxsan o'zimdan savollaringizga javob olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xo'sh, endi ham SMM Pro Plus kursimda o'qimasligingiz uchun nima to'sqinlik qilyapti?